Gulchehra Qudratilla qizi qalbdagi gavhar asari asosida. Jabbor Toshev, Tolibjon Mo'minov, Rano Yarashova, Zuhra Ashurova, Umida Narbayeva, Yunus Asqarov, Sharofiddin Muzrapov, Zulayho Ahmedova, Maftuna Ashurova, Nargiza Raimova, Hakim Halilov, Gavhar Hakimova, Shohida Usmonova, Bobur Shoh Qodirov, Nigina Umidjonova, Rahmatullo Valiyev, Javohir Jahongirov, Prodyuser Shoboz Pozijonov, Bastakor Otabek Zokirov, Postanovkachi Operator Ahror Olimjonov, Operator Elyor Ibrohim Xo'jayev, Montaj Rejissyori Davron Tojiboyev, Dublyaj Rejissyorlari Yunus Asqarov, Suhrob Xurramov, Chiroq ustalari Sirojiddin Cho'lliyev, Nasrullo Xayrullayev, rejissyor assistenti Nigina Umidjonova, post production Xurshid Zaynalobiddinov, pardoz ustasi Marhabo Ziyoviddinova, ssenariy muallifi Uchqun Usarov, Oydin, postanovka rejissyor Oybek Karimov. Kecha uyimizga kelmoqchi bo'lganlar kimlar edi? O'zimiz qishloqdanmi? Yo'q. Nima? Xo'p, kimlar edi? Tanimaysiz amaki, u shaharlik yigit. O, seni shaharga kelganingga o'zi qancha bo'ldi? Ha? Qancha bo'ldi? Ey, menga qara. Qadamingni o'ylab bos. Bo'lmasa mendan yaxshilik kutma, tushundingmi? Sen? Siz? Ha, menman. Robiya shu yerda yashaydimi? Ha, shu yerda yashaydi. Chaqirasizmi? Sen nima keding? Nima kerak senga? Robiya kerak. O, menga qara. O'zimni bosib olib turganimda ko'zimdan yo'qol. Qaytib bu yerga qadamingni bosma, tushundingmi? Xohishingiz. Borxonaga kir. Eshitmadingmi? Xonanga kir dedim. Nega uni haydadingiz? Menga qara. Ikkalangni urib o'ldirib qo'ymaganimga rahmat degin. Bor ichkariga kir. Bor. Nima qilyapti u? Uxlayapti, hali uyg'ongani yo'q. Men ishga borishim kerak. Kelganimdan keyin u bilan gaplashaman. Gaplarimni yaxshilab eshitadi. Men Shuhrat akanikida bo'laman. Agar yana nimadir boshlamoqchi bo'lsa, zudlik bilan meni chaqir, tushundingmi? Xo'p, bo'pti. Ha, oshxonadagi tig'lik narsalarni hammasini yashirib qo'y. Arqonlarni yashirib qo'ydim. Xo'p, xo'p. Yaxshilab qara. Ish qilmasang qilma, lekin zamiradan ko'zingni uzma. Tushundingmi? Hech qayerga chiqmasin.
Ha. İşke boraman desem qo'yib yuborma. Ha. Amin. Sog'lik, tinchlik, omonlik, yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Amin. Alloh akbar. Alloh akbar. Tushundingmi? Xo'p, dadasi. Ver menga. Ana qani? Robiyani so'rayapman. Qani? Chiqmaydi, choyga ham chiqmadi-ku. Chaqir. Robiya xonasini ichkaridan quplab olib yig'lab yotibdi-ku. Gapni ko'paytirma, chaqir dedim. Hey, bilasanmi? U bilib bilmay arini uyiga boshini suqib qo'yibdi. Voy. Tushundingmi? Tinchlikmi? Tinchlik emas. Bor chaqir. Agar eshikni ochmasa, eshikni sindirib ichkari kirishimni ayt. Bor. Xo'p. Qiynalib ketganga o'xshaysan, Zamira. Senga o'zim yordam beraman. Rostiyamda hayotga kelib, mazmun nima ekanligini bilmaysan. Qaynonam o'ldi, sen esa onangning o'rnini bosishga urinyapsan. Bu esa menga yoqmayapti. Qanday tushunsan tushunib, lekin sen katta xato qilding. Men hech qanday xato qilganim yo'q, amaka. Gap qaytarma. Bu yer shahar, seni qishlog'ing emas. Shahar bo'lsa nima qipti? O'chir dedim ovozingni. Oh, ikki dunyo bir bo'lsa ham, u yigitga turmushga chiqmaysan, tushundingmi? Nega hamma ishimga qarshilik qilaverasiz? Meni buncha yomon ko'rasiz. Hey, aksincha, seni yaxshi ko'rganimdan, jonim achigandan gapiryapman. U yigitni juda yaxshi bilaman. U qumarvoz, uchiga chiqqan firibgar u. Uni ustiga yaxshigina giyohvand. Hecham, Sanjar aka bunaqa emas. Hey, bugundan keyin ishingni ham yig'ishtirasan. Meni ruxsatimsiz ko'chaga bir qadam chiqmaysan, tushundingmi? Agar meni ruxsatimsiz ko'chaga chiqadigan bo'lsang, oyog'ingni urib sindiraman. Amaki. Bo'ldi, gap tamom, vassalom. Siz Sanjar aka to'g'risida yaxshi bilmas ekansiz. Nimani yaxshi bilmas ekanman? O'sha noinsof İflos bilan 3 yil bitta ishxonada ishlaganman. Mashinamni ham berib yuborganman. Ammo meni aldab, mashinamni ham pulini bermasdan qimorga tikib yuborgan hammasini. Ey, meni asabimni o'ynama. İkinci marta u bu atrofda o'ralashmasin. Agar yana kelganini ko'rsam, uni militsiyaga topshiraman. Sen ham qaytib menga qovoq tumshiq qilganingni ko'rmay, tushundingmi? Tushundingmi deyapman? Zamiraxon, yaxshi dam oldingizmi? Nega pichoqlarni bu yerga terib qo'ydingiz? Aka sizdan xavotir olib, pichoqlarni Zamiradan yashirib qo'ygin degandilar. Shuni yashirmoqchi bo'lib, shu yerga olib chiqqandim. Baribir tig'li narsa, biron narsaga o'rab qo'yaman deb o'tirgandim. Nima bo'ldi? Sizni shayton urdimmi deyman? Hech narsa bo'lgani yo'q. Hammasini unuting. Unutib yuboradigan ish qilmadingiz-da, Zamira oy. Pichoqlar joyida turaversin. Men siz o'ylaganchalik ahmoq emasman.
akamga ham ayting. Boshqa buni qish qilmayman. Xavotir olmasinlar. Ahmoq emasligingizdan yarim kechada arqonni olib. Bo'ldi. Toba, biror nima dedimmi? Akangizning gaplari yerda qolmasin. Pichoqlari shuning uchun o'rab qo'yay degandim-da. Robiya, amakingiz sizga dushman emas. Dushman emas bo'lsa, do'st ham emas ekan. Kelganimdan buyon hamma narsaga qarshilik qiladi. Unda gaplarni gapirmang. Sizni xavf-xatardan himoya qilyaptilar. Qanaqa xavf-xatar? Qo'ysiz-chi yanga. Kitobdagi so'zlarni gapirmang. Nima xavfu, nima xavf emasligini o'zim yaxshi bilaman. Yosh bolamasman. Hamma narsaga aqlim yetadi. Sizga maslahatim, amakingizni jahlini chiqarmang. Jahlini yomonligini bilasiz-a? Amakimda bor jahl, menda ham bor. Kerak bo'lsa, menda undan ham ortig'i bor. Robiya, kichkina qiz emassiz. Aql bilan ish tuting. Men maslahatingizga zormasman. Agar maslahatingiz kerak bo'lib qolsa, o'zim aytaman, xo'pmi? Bundan keyin men o'sha tanlaganim bilan yashayman. Bunga hech kim qarshilik qila olmaydi. Nari borsa uydan haydaysizlar. Baribir turmushga chiqqanimdan keyin bu uydan ketaman-ku, to'g'rimi? Robiya, buncha betga choparsiz-a? Ha, shunaqaman. Chunki ota-onamni menga tarbiya berishga vaqti bo'lmagan. Baribir begona ota-ona bo'la olmas ekanda. Biz sizga begona emasmiz. Qoningiz qo'shilmagan, begonasiz yanga. Qayoqqa, Robiya? Robiya. Aylanib kelmoqchiman. Yaxshi qoling. Robiya. Robiya. Endi o'xshadi. Xolinga maymunlarni yig'latmasam, otimni boshqa qo'yaman, shoshmay tur hali. Meni sovunimga kir yummabsan. Qachongacha men haqimda boshqalar qaror qabul qilib yuradi? Men qachongacha amakimni izmida yashashim kerak? Birovlarning buyruq berishi menga yoshligimdan yoqmagan. Amakim adashdi. Qattiq adashdi. Men uni tasavvurdagi Robiya emasman. Hayotimni o'zim belgilashga kuchim yetadi. O'zim boshlagan ishni o'zim davom ettiraman. Boshqalarning qarshiligi yo'q, qovoq tumshug'i menga umuman qiziqmas.
Sir. Chiqyapman. Ye, o'zlari-ku. Qaysi shamollar uchirdi? Assalomu alaykum. Sen bilan gaplashib olish uchun keldim. To'g'ri. Gaplashmaganimizga ham ancha bo'ldi. Menga qara. Meni vasilik qilma. Bilasizmi? Yalinib kelishingizni bilardim. Men yalinib kelganim yo'q. Jiyanimga yaqinlasha ko'rma. Agar yana uni atrofida seni ko'rsam, senga yaxshi bo'lmaydi. Manzilda adashdingiz aka. Bu gaplarni menga emas, o'sha chiroyda tengi yo'q deb hisoblaydigan jiyaningizga aytasiz. To'lmasa ke, meni yaxshi bilasiz. Men hech kimga hech qachon yalinmaganman. Yalinmayman. Siz buni juda ham yaxshi bilasiz. Oh, men sen bilan hazillashayotganim yo'q. Aka, men ham siz bilan hazillashganim yo'q. Jiyaningiz meni tinch qo'ysin. Bo'ldi, hammasi joyida bo'ladi. Aytib qo'y. Sen uni atrofida o'ralashganingni ko'rmay. Qolganim bilan ishing bo'lmasin, o'zim hal qilaman. Shundoq ham bir-birimiz bilan ishimiz bo'lmay qo'yganiga ancha bo'lgan. Ekansiz. Kimdir sizga meni notinch dedimi? Akangiz xabar olib tur deganlar uchun xonangizga kiryapman. Bo'lmasa menga ham zarur emas. Zarur bo'lsa ham xonamga umuman kirmang demaganmidim? Voy, aytyapman-ku, akangiz gapini ikki qila olmaganim uchun kirdim. Bo'lmasa, qo'ying yanga. Akamni gapini 2-7-8 qilganingizni ham ko'rganman. Xavotir olmasdan ishlaringizni qilavering. Men sizga o'xshab, jahlimni idishlarini sindirishdan olmayman. Endi chiqing xonamdan. Uxlamoqchiman. O'zingiz bilasiz. O'tiribsan. Sizni ko'rgim keldi. Eshigingiz qulf ekan. Xavotir oldim. Sizni kutib turgandim. Menga qara. Bundan buyog'i meni eshigim qulfi har doim sen uchun qulf bo'ladi. Bu nima deganingiz? Bu deganim amaking kelib boshimni og'ritib ketdi deganim. Men boshingizni og'ritganim yo'q-ku. Voy. Amaki senikimi? Meni hayotimga ular xo'ja emas. Xullas, Robiya, bu yerga boshqa kelmagin, xo'p. Sen bilan oramiz ochiq. Yo'q. Unaqa qila olmaysiz. Unaqa qilishga haqqingiz ham yo'q. Nimadir dedingmi? Ha, chunki. Nima chunki? Men homiladorman. Gaplaring rostmi? Ha. Rost. Men hech qayerga ketmang. Akangiz bilsalar nima bo'ladi dedim. Menga xo'jaylik qilmang deb o'ksimga urdi. So'ngra nimandir qidira boshladi. Nimani qidiryapsiz? Ayting, topib beraman dedim. Chamasi pichoq qidiryapti. Pichoqlarni yashirib qo'yganmiding? Ha, aytgan zahotingiz yashirib qo'yganman. Keyin alamidan idishlarni ota boshladi. Uni to'xtatishga kirishdim. U to'xtamadi to'g'risi. Kuchim ham yetmadi. Singan kosani menga qarab otdi. O'zimni himoya qilaman deb mana qo'limni kesib ketdi.
Hozir, hozir tushaman. Bu gaplarni mendan eshitganingizni aytsangiz, meni tinch qo'ymaydi keyin. Hozir sabr qilib tur tushaman. Tezroq bo'ling. Toshmataki iltimos, men aytganimni Zamira bilmasin. Qo'ldan har balo keladi. Meni homiladorligimni ham biladi. Keyin sizga meni aytganimni bilsa meni o'ldiradi. Uni o'zi shunaqa degandi. Uni oldida kuni bilan men qolaman, siz emas. Xavotirlanma, sen haqingda hech narsa demayman. Rostanam quloqlari ketdi bo'lsa-yi. Uyanmaydi. Sochlari to'kilib ketgan bo'lsa-chi? Qo'ygin, tanimagan bilmagan odamni ustidan kulmaylik. Kecha ustidan kulayotganimiz yo'q. Shunchaki tanimaganimiz uchun gapiryapmiz. Shu yigitmi? Bilmadim. Muqaddas, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Oydin, siz boravering. Muqaddasda gapim bor edi. Men unashtirilganman, yaxshi ket. Nima gapingiz bo'lsa, dugonamni yonida gapiravering. Muqaddas, siz bilan to'y masalasida gaplashib olmoqchi edim. Qayoqqa o'ydim? Narroqda o'rindiq bor ekan. Yuring, o'sha yerda o'tirib gaplashib olamiz. Ish qilib, Zamira uydamikin? Biron joyga chiqib ketmaganmikin? Yo'q, uyda bo'lish kerak. Jahl bilan xonasiga kirib ketganini ko'rgandim. Boya oshxonada paytida chiqib ketdim degandingku. To'g'ri, avval qo'rqib hovliga chiqdim. Keyin Zamira xonasiga kirib ketgandan keyin chiqib ketdim. Qo'lingni ham bog'lab olsammi? Ha. Ko'chaga chiqib qarasam, qo'lim qonayotgan ekan. Keyin ichkariga qaytib kirdim. Qondan qo'rqishim bilasiz-ku. Shularni hammasini Zamira qildimi? Men qilmayman-ku. Nega qara turibsan? Nima qilay? Ajg'ishtir bularni, bo'l. Meni qo'lim og'riyapti. Idishni singani qo'lingni emas, tilingni kesib ketsa yaxshi bo'lardi. Zamira qani? Uxlayotgandir? Bo'l. Aytgan ishimni qil tez. Endi shunisi kamidi. Tinchlikmi? Kim ekan u yigit? Kim bo'lardi? Uydagilar rozi bo'lgan yigit shu ekan. Yonimizdagi institutda o'qir ekan. Senga nimasi yoqmadi? Kelishgan, ko'rkam yigit ekan. Xo'p. Yoqqan bo'lsa o'zing tek bola qol. Seni jinniligingni bilardim, lekin bunaqa uchiga chiqqan jinni ekanligini bilmasdim. O'sha yigitni nimasi yoqmadi senga? Bilmadim, ensam qotdi. Nima emush? Endi har doim kelib, mendan xabar olibdilarmush. Agar qishloqqa boradigan bo'lsam, men bilan birga borar ekan. Buni nimasi yomon? Endi egalik bo'lding degonachon? Kerakmas. Men erkin yurish ko'rganman. Menga unday qil, bunday qil degan odam yoqmaydi. Endi uni haqqi bor. Ey, odam qurib ketganda kelib-kirib senga ham aytamanmi dardimni? Men senga nega bunday qilding deyapman. Hech narsa qilganim yo'q dedim-ku aka. Zamira, men seni qanaqaligini bilmaganimda og'zimni ortib gapirmagan bo'lardim. Aka, akangizga gap qaytarmang, Zamira oy. Agar yana bir marta ortiqcha harakatingni ko'rsam,
Seni özüm öldüraman. Tushundin mi? Aka. Men birorta ham edishni sindirganim yo'q. Voy. Unda men sindirgan ekanman-da, Samira? U yog'ini bilmadim. Sindirgan bo'lsangiz sindirgandirsiz. Aka, adashmasam u yerda hammasi eski, singan idishlar edi. Men singan idishlarni uyda saqlamayman. Xosiyati yomon bo'ladi. Buni siz mendan ko'ra yaxshiroq bilasiz kerak. Bas qilaring. Gulmira, ertaga qudalar kelishadi. Ayrim masalalarni kelishib olamiz. Ertalabdan ikkalanga yaxshilab tayyorgarligingni ko'r. Shoshmang. Haddingizdan oshib ketibsiz, yanga. Men uyimda 3-4 kunlik mehmonsiz. Haddingizni bilsangiz yaxshi bo'lardi. Singlisi sababchi bo'lib uydan ketib qopti degan gaplar tarqamasin deyman-da. Bundan keyin boradigan joyingizda toshdek qotishingiz ham muammo bo'lib qolmasin. Qiyin singiljon. Namun jetirjaymas, ey. Bilmadim, bugun kayfiyatim o'zimga yoqyapti. Yuring, kuzatib qo'ymaysizmi? Jon deb kuzatib qo'ygan bo'lardim. Ana turq sovuq amakini ko'rsam asabim buzilib ketadi. O'shaning uchun o'zing keta qolgan. Keyin qara. Yana bir marta o'sha amaking adashibmi? O'zidan bilibmi? Uyimga keladigan bo'lsa, o'sha ondan oramiz ochiq. Tushuntira oldimmi? Ha. Bu yog'ini menga qo'yib beravering dedim-ku. O'zim uchun o'zim kurashaman. Yaxshi qoling, Sanjar aka. Yaxshi bor. Ha. Robiya. Ha? Senga qayoq ketishini aytib ketganmidi? Ketishga ruxsat so'ramagan qiz qayoqqa ketishini aytarmidi? Men senga qo'yib yormagin deganmidim? Sizning gapingizga kirmayapti-ku, meni gapimga kirarmidi? Qani o'zi keldimi? Hech qayerda yo'q-u. Oy, qayerga ketgan bo'lishi mumkin? Bilmadim. Ishxonasiga ham bordim. Bu yerda ham yo'q. Muqaddas yo'l bo'lsin. Ha. Bahodir aka kelibdilar. Bahodir aking kim? Ha, kim bo'lardi? Kuyovingda bilmay qoldingmi? Ismini aytmagan bo'lsang, qayerdan bilaman? Ovqat pishishiga 15 daqiqa bor degandingku. Qarasam pishgan ekan, suzib kelaverdim. Qani tez qozonga qaytarib sochi. Nega? Gap bor. Ovqatlanishga boramiz. Bahodir aka dugonangiz ham olib tushing dedilar. Sen boraver, men bormayman. Men shu yerda ovqatlanaman. Unday qilma, yur. Bir o'zim bormayman-ku, xijolat bo'ldi. Qisqa gaplarni gapirasan. Men u yerda nima qilaman? Ikkaling gaplashadigan fursat. Ey, men hech nimani gaplashmayman u bilan. Xolijonim yo'qolmaganda chiqyapman men ham. Yur deyapman senga. Yaxshi borib kel. Jon deb borardim-u, darslarim ko'pdi. Menga unaqa qarama. Baribir bormayman. Men ham unashtirilganimdan so'ng chaqirsam bormasang, shu bilan hisobting bo'ladi. Mayli. Rahmat senga. Voy. Voy, Robiya, qayerda edingiz? Namuncha bemahalda yuradigan odat chiqardingiz.
Ama ki sizi kıdırmagan joyu qolmadı. O'lganim yo'q, tirikman. Yuribman-da, do'stlarim bilan. Nima menga mumkin emasmi? Sekro gapiring, amakingiz uyda yotibdilar. Uyda bo'lsa bo'laversin. Nima? Endi amakim uyda ekan deb nafas olmay yashashim kerakmi? Chimi? Hey, nima to'polon? Ha? Bu nima yurish? Nima baqir-chaqir? Ha? Nima sharmandalik bu? Nima qipti yurishimga? Tushunmadim. Men senga aytibman. Dadasi. Dadasi. Baribir siz otammasiz-da. Baqirasiz. Mana endi urushga ham o'tdingiz. Ertangini o'ldirib ham qo'ysangiz kerak. Oh. Ertaga yo'q yo'qol bu uydan, tushundingmi? Sen baribir odam bo'lmaysan. Bugundan boshlab sendaga jiyanim yo'q. Hammasi tamom bo'ldi. Yuring, uyga kiraylik. Voy shura. Xolasiz. Ha, homiladorman. O'sha sizlarga yoqmagan Sanjardan homiladorman. Nima edi? Sizning nima ishingiz bor? Unga meni berishdan or qildilaringiz. Lekin men baribir Sanjar akani tanladim. Nimalar deyapsiz, Robiya? Odamni qo'rqitmang. Bor haqiqatni gapiryapman. Qanday tushunsangiz, shunday tushuning. Sizdan ham, amakimdan ham to'yib ketdim. Qo'rqadigan joyim ham yo'q. Keyin ketishim uchun ertani kutishim ham shart emas. Hoziroq ketaman. Robiya. Robiya, to'xta. Endi nima bo'ladi? Bo'ladigani bo'lib bo'ldi. Nega beparvosiz? Robiya ketdi, butunlay ketdi. Voy, qayoqqa boradi bechora? Menga farqi yo'q. Ketsa ketar, xohlagan joyiga ketsin. Men ketganiga emas, taqdiri nima bo'larkin deb jonim achib ketyapti. Menga taqdirini ham, o'zini ham qiziq yo'q, tushundingmi? Hey. Menga dori ber, boshim yorilib ketaman deyapti. Xo'p, hozir. Oyjon. O'rningiz bilinyapti. Sizni borligingiz uchun uyimiz uyga o'xshab turgan ekan. Otam qurgan uyning egasi. Bugun umuman boshqa oyi. Eshityapsizmi? Boshqa. Akamning oilasi buzilmasin deb tishimni tishimga qo'yib yashayapman. Menga nima tuhmatlarni qilmadi ya? Akam ham hozir meni juda yomon ko'rib qolgan. Yangamning gapiga kirib, akam meni 60 yoshli bir amakiga turmushga majburlab beryapti. Atrofimda meni tushunadigan, meni eshitadigan odam qolmadi. Qolmadi, oyi. Qolmadi. Oydin. Ha, oying nechalarda kelar ekanlar? Qaydam. Tongda yo'lga chiqsa, kechki vaqtga yetib keladi. Qara, unda bunday qilamiz. Ertaga dam olish kunimiz. Bemalol uyg'onib, choylarimizni ichib bo'lib, keyin men bozorga ketaman. Sen esa xonani, hamma yerini chinaday qilib tozalaysan. Voy, ichimsan-da muqaddas. Hozir shu haqda o'ylab turgandim. Oying biror bir ish bilan kelyaptimi yoki o'zlari shunchakimi? Ko'rgani kelayotgan bo'lsalar kerak. Menimcha unday emas. Tushunmadim. Said Ahmad armiyadan qaytayotganmish. Buni menga nima daxli bor? O'zini bilmaslikka olma. Musara xolasi lekin qilmoqchi degan xabarim bor. Hech qachon. Oh.
Robiya. Robiya shoshma deyapman. Shoshma deyapman Robiya. O, qayerga ketyapsan? To'xta deyapman. Men bilan shu paytgacha ishingiz bo'lgani yetadi. Endi ishingiz bo'lmasin. Nima? Buni hech kimi yo'q. Bemalol xo'rlasam bo'ladi deb o'yladingizmi? Yo'q, unday emas amaki. Men siz uchun hech kimman. Siz ham bugundan boshlab men uchun hech kimsiz. Robiya. Sizdek qarindoshim ham yo'q. Sizni soxta mehringizga ham, o'zingizga ham zor qilib qo'ygan joyim yo'q. Robiya, yur uyga ketamiz. Kechirdi deb o'ylayapsizmi? Men sizni umrimni oxirigacha kechirmayman. Siz men uchun yo'q odamsiz. Hozir yo'lda jiyanlarim kelishyapti. Kelishi bilan mashinadan sarpolarni tushirishadi. Mayli opajon, mayli. Ha, qudajon deganim. Zamira uydami? Chaqiraymi? Ko'rgiz keldimi? Unga qalin puli sifatida ozroq ataganimiz bor edi. Ha, sud puli demoqchisiz-a? Ha, shunday. Rostini aytsam, Zamiraxon juda ham uyatchan qiz. Uni xijolat qilib nima qilasiz? Qaynanam rahmatlidan keyin unga men onalik qilyapman. Shunaqa o'rgilay. Onajonim o'rnida onalik qilayotgan menman desam rost bo'ladi. Yaxshi. Unda sizga bersam ham bo'ladi? O'zingiz bilasiz. Lekin omonatingizni egasiga yetkazaman. Faqat shu Zamiroyga xijolat qilmang deyapman-da. Bo'lmasam mana, shuni olib turing. Endi kam bo'lsa ham ko'p o'rinda ko'rasizlar. Yaxshiliklarga buyursin ilohim. Rahmat opa, rahmat. Ha, oling, oling. Voy. Hozir. Tinchlikmi buncha taqillatmasang? Keldim Sanjar aka, keldim. Hop. Sanjar aka, nega to'g'ri tushunmaysiz? Men hech narsani to'g'ri tushunmayman. Gapni qisqasi, senga 3 kun muhlat. Ikkita yo'ldan yura olmaysan. Yoki men tanlagan yo'lda yurasan. Yoki anu amaking tanlagan yo'ldan yurasan. Tushundingmi? Bor. Yana meni deb gap eshitib qolma. Men sizni tanladim. Sanjar aka, endi u yoqqa qaytib bormayman. Ha, u yerga qaytib bormasang, nega qishlog'inga ketmading? Yoki qishlog'ingdagi uy ham amakingnikimi? Yo'q. Uy meniki, meni uyim. Yaxshi, sen uyingmi? Rostdan sen uyingmi? Kir ichkariga. Qilyapsan o'g'lim? O'zim narsalarimni yuvayotgandim. Men senga o'tgan safar ham bunday qilmagin deganmidim? Ber bu yoqqa. Oyi, o'zim yuvaman. O'g'lim, bu seni vazifangga kirmaydi. O'g'lim, ertaga bir joyga borib kelmoqchiman. Yana sovchilikchami? Ha. Bormang.
Şart emas. Baribir foydasi yo'q. Unaqa dema o'g'lim. Hali nikohing osmondan tushmagandir. Balki hali peshonangga yozilganini uchratmagandirsan. Peshonamga hech kim yozilmagan bo'lsa ham kerak, oyi. Men onangmi, o'g'lim? Ko'nglim bir narsani sezmasa, gapirmayman. Yana qaytaraman. Shu muhabbat degan ayolni uyiga yuragim tortib turibdi-da. Istaraligina qizi bor ekan. Taniman. Ismi Aziza. Senga ma'qul mo o'sha qiz, o'g'lim? Gap menda qolgani yo'q, oyi. Ko'rasan, hammasi yaxshi bo'ladi. Bu gaplarni seni onang aytyapti, o'g'lim. Hey, menga ber dedim. Bor, ishlaringni qil. Demak, tanlovni o'zing qilding, shundaymi? Hech kim seni majburlagani yo'q. Ha dedim-ku, yana nima dey? Gap qaytarma. Uqtingmi? Yana bir marta gap qaytarganingni eshitsam, mana u tilingni sug'urib olaman. Eshitmadim. Xo'p. Sen meni oldimga o'zing yalinib keldik. Men seni oldinga yalinib bormadim, shundaymi? To'g'rimi? Ha. Yasha bor. Uying hozir kimning nomida? Rahmatli onamning nomida. Tongda yo'lga chiqamiz. Qishlog'inga boramiz. Uyingga yana turuq sovuq amaking tolmas ega chiqmasidan uyini seni nomingga o'tkazib olamiz. Amakimni uyimiz bilan ishi yo'q. Men senga tushundingmi deyapman? Xo'p. Keyin to'yni xayolingga ham keltirma. Meni to'y qilib beradigan ota-onam allaqachon olamdan o'tib ketgan. Ertaga qishlog'ingdan qaytganimizdan so'ng domlaning oldiga boramiz. Nikoh o'qitamiz. O'zim yomon odam bo'lganim bilan Xudodan qo'rqaman. Menga qara. Choy ichasanmi? Suv ichasanmi? Mayli. Borib chiq. Oshxonada bor. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom, yaxshi. Xo'sh, kelib ketishdimi? Ha, kelishdi. Sarpalarni tashlashdi, ketishdi. Ha. Endi yana qachon kelishar ekan? Erkaklar keladigan kunni aniqlab xabar qilamiz deyshti. Faqat sarpolarni olib kelishdimi yo biror gap aytdimi? Nimadir deyish kerakmidi? Yo'q, o'zim so'rayapman. Yaxshi kayfiyatda kelishdi. Yaxshi kayfiyatda ketishdi. Bor gap shu? Tinch bo'lsa yaxshi. Ovqating bormi? Ha, bor, istaymi? Bor. Hozir. Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bormisan, Robiya? Borman. O'zingiz yaxshimisiz? Dugonam yaxshi. Dugoningni bilasan-ku. Kitobni ketidan quvib, hozir o'qishda o'qiyapti. Bu yigit kim? Assalomu alaykum. Erim bo'ladi. Ha. Turmushga chiqdingmi? Ha, ancha bo'ldi. Ha. Eson-omon qutulvagin. Rahmat. Uydan xabar olib ketaylik deb keluvdik. Kiring uyga, xola. Yo'q, keyingi safar. Hozir
Dugoningni yoniga shaharga ketayotgandim. Biz ham bugun ishlarimizni bitirib yana shaharga qaytib ketamiz. Shoshmayotgan bo'lsangiz, kiyoyingiz shaharga tashab qo'yadi. Yo'q, Odil aka avtobusga chip top qo'yganlar. Sizlar bemalol. Ha, keyingi safar kelganingizda uyga kirgin, xo'pmi? Xo'p, yaxshi etvoring. Mayli. Ochishing. Zamiraxon, peshani zarqiragan ekan. Kuyov bo'lmiz juda ham orzu havasli ekan. Opkegan narsalarni ko'rib og'zim lang ochilib qoldi. Voy, o'tirishingizni qarang. Boshqa qizlar sarpolarni maqtab-maqtab ko'rsatishadi. Siz bo'lsa birortasini ochib ko'rsatmadingiz-a, qiziqmam ko'rmaysiz. Ha, hatto akayzam menga shunaqa sarpolar qilmagan. Dushman ko'zi deb oyim yiqqan sarpolar bilan to'ldirganman. Orzularim ushalishi sizga bog'liq bo'lib qoldi. Shu matolaringizdan oson bo'ladimi? Ha, sukunat alomati rizo. Ko'rmagansiz deb o'ylamang, niyat qilib olaman. Gulmira! Gulmira! Qayerdasan deb chaqiryaptilar. Siz zerikmay o'tiring. Men yana keyin kiraman, xo'p? Ey, qayerdasan? Qara, anchagina oxori to'kilib qolgan u ekan-a. Ha, endi
Anchadan beri erkak qo'li tegmagan. Hech kim kelmagandan keyin shuda. Menimcha-chi, bunday xizmatga ketmasa kerak. Nima? Nima dediz? Agar sotmoqchi bo'lsang ham, qimmatga ketmasa ekan demoqchiman. Yo'q, bu uyni sotmayman. Axir ota-onamning uyi-ku. Jinni, men mabodo deyapman. Sotishing aniq deganim yo'q. Yo'q, Sanjar aka. Mabodoga ham bu uyni sotmaymiz. Uf. Xo'p. Yaxshi. Sen ko'p ivirsimaganda bor, hujjatlarni olib chiqqin. Bor. Tezroq ishni bitirib qaytishimiz kerak. Xo'p. Bor. Oyi, shuncha narsani ko'tarib ovora bo'lib nima qilardingiz? Ovorasi yo'q, qizim. Ha, muqaddas ko'rinmaydi. Ha, bozorga ketganda xadimi kelib qolsa kerak. Avvallari tez-tez borib turarding. Oxirgi paytlar juda ham kam boradigan bo'lib qolding. Dugoning sensiz ko'p marta qishloqqa kelib ketdi. Yo'q, oyi, unaqa emas. Bilasiz-ku, imtihonlarim boshlangan. O'zi yaqindagina amaliyotdan qaytdik. Ha, Muqaddas imtihon topshirmaydi. Faqat bitta senda imtihon bor. Shundaymi? Mana, o'qishingni bitirishingga ham ozgina vaqt qoldi, qizim. Oyi, o'qishimni bitirgandan keyin ham yana o'qishni davom ettirmoqchiman. Mayli. Nimani to'g'ri deb bilsang, shuni qil, qizim. Seni ustingda qancha niyatlarim bor, qizim. Oyi, qizim, meni birgina niyatim seni to'yingni qilib, el yurtga osh berish. Biz ham nabira ko'rsak deymiz-da, qizim. Orzularimiz orzuligicha qolib ketmasin-da deymiz. Yana boshladingizmi, oyijon? O'qib turib qana qilib turmushga chiqishim mumkin? O'qishimni sirtqi bo'limi bo'lmasa. Sen qatorlar allaqachon bolalik bo'lib ketishdi. Sen bo'lsang hali ham o'qish deb yuribsan. Mana, Muqaddas ham unashtirildi. Ha, ertalab seni yoningga kelayotganda Robiyani ko'rgandim. Qalaysan, alochi? Ancha o'zingga keldingmi? Robiya, Robiyajon, iltimos, eshikni och. Ochoqqon. Qumri ustimdan qamab ketdi. Qumri emas, bu ishni men qildim. Men bilan o'ynashmagin deb senga necha marta aytganman? Robiya, iltimos, ketma. Eshikni och. Iltimos qilaman, ketma. Hozir olib qolaman, eshikni och. Battar bo'l, ochmayman. Ertalabgacha shu yerda she'ringni takrorlab o'tirasan. O'zi senga bu ham kam. Sen fermerning qiziman deb o'zingdan ketib qolgansan. Yo'q, Dugunajon, unaqa emas. Sen noto'g'ri tushunyapsan. Kim aytgan bo'lsa ham senga noto'g'ri gapirgan, Dugunajon. Men unaqa emasman. Bo'ldi, qil, o'chir ovozingni. Agar xohlasam, mana shu sasxonada chirib ketasan. Unday qilma. Hozir bir ish qilishing kerak. Qanday ish? Hamma shartingga tayyorman. Faqat meni bu yerdan chiqarsang bo'ldi. Aniqmi? Ha, aniq. Shu yerdan chiqsam bo'ldi. Menga va'da ber. Bugundan sinfda meni aytganim bo'ladi. Sen esa hech narsaga aralashmaysan. Ro'ziman. Xo'p, mayli. Shu gaplaringga meni ishondi deb o'ylayapsanmi? Va'da berdim-ku. Ey, yo'q, shoshma. Hamma aytganini qilasan. Hamma aytganingni qilaman. Agar qilmasam,
Bundan ham ortiq jazoga loyiqman deb va'da ber. Hamma aytganini qilaman. Agar qilmasam, bundan ortiq jazoga loyiqman. Ha, aytgancha, ota-onangga nima deysan? Bilmadim. Menga qara. Robiyalarni uyda dars tayyorlashga qoldim deysan. Tushundim, xo'p. Chiqing kelyaptimi yoki shu yerda qolaverasanmi? Dugunajon, iltimos, chiqim kelyapti. Unda sal narro turib tur, eshikni ochaman. Xo'p. Chiq. O'sha sinfdoshing Robiya ham. Hech qanaqa unaqa sinfdoshim yo'q, oyi. Uni ismini ham, o'zini ham ko'rishni umuman istamayman, oyi. Oy. Bu nima degani? Men senga misol keltirdim. Oyi, ota menga o'qishim uchun imkon berdilar. Oyjon, siz ham imkon bering. Iltimos. Somsa pişti mi? Ha, pişti. Yiyisiz mi? Albatta da. Ye. Şu mu? Ha, şu. Azimjonga 3 dona olib qo'ydim. Ye, men sizga bo'kunimcha yeyman degandim-ku. Kamroq qilib qo'yibman-da. Sovchilikdan qaytay, siz uchun bir tandir somsa pishirib beraman. To'xorani zo'rg'i to'ldirdim. Mayli. Mayli, borib kelavering. Ish qilib bu safar rozi bo'lishsin-da. Rozi bo'lishsin. Endi bir duo qiling, dadasi. Ish qilib omadingizni bersin. Yo'li ochilsin. Allohu akbar. Allohu akbar. Oying kelib ketgan bo'lsa, xursand bo'lish o'rniga qovoq uyib o'tirganing nimasi? Oying bilan gaplashganimda qolaman deganda, qolmasdan ketganlarga tushunmadim. Biror masalada kelibdilarmi? Yana o'sha eski qo'shiqda. Tushunarli. Oydin, men senga aytsam, unashtirilish yomon narsa emas ekan. Sen uchun qayg'iradigan. Sendan doim xavotirlanadigan odamim bo'lar ekan. Yana bilasanmi nima? Eng asosiysi, u seni yarimga aylanib qolar ekan. Ikkalamiz dugona bo'lganimiz bilan, lekin yo'llarimiz boshqa-boshqa. Ikkalamiz ikki xil dunyolarimiz. Nima bo'lganda ham, men senga turmush qurish qo'rqinchli emasligini aytmoqchiman. Sen ham eng yaqin dugonam bo'lib turib, meni tushunmayapsan-da. Oydin o'zi nima kelmabdi? Ha, darsi ko'payib ketganmish. O'shanchi kelmabdi. Sen gap ochib ko'rdingmi? Ha, gap oldim. Qizingiz ham o'ziga o'xshagan rosa qaysar. Aytganini qildiradiganlardan. Siz uni o'qishiga ruxsat beribsiz-u, men uni o'qishiga to'sqinlik qilayotganmishman. Nima deyishga ham hayron bo'lib qoldim. Kimga nima deyishga hayron bo'lyapsan? Kimga bo'lardi dadasi? Akelayotga sovchilarga-da. Demak, Oydin hali o'qishini davom ettirmoqchi, shundaymi? Ha, shunaqa dedi dadasi. Unda sovchilarni umidvor qilmasdan, qizimizni hali turmushga bermaymiz deb aytgan, xo'pmi? Voy. Ha, kutamiz desa-chi? Kutishmasin. Mayli. Siz nima deysiz shuda? Jannat oy, yaxshi borib keldingizmi? Ular ham rozi bo'lishmabdi-da. Hatto tog'orani ochib ko'rishgani ham yo'q. Qayoqqa borsam ham
quruq qo'l bilan qaytyapman. Mingta bahona aytishyapti. Nima? Azimjon shunchalik yomon bolami? Azimjon yomon emas. Unga qiz bermayotganlarni o'zi yomon. Bu kup somsiyigiz kelgandi. Niyatingiz xolis ekan. Hozir somsalarni isitib kelaman. Qornim to'q. Hech narsa yemayman. Qattiq charchaganman. Qara uxlayman. Yaxshi keldingizmi? Ha, yaxshimisan? Xo'sh. O'ylab ko'rdingmi? Aytdim-ku, qaytib amakimnikiga bormayman. Men sendan uni so'raganim yo'q. Nimani so'rayapsiz? Menga qara. Baribir qishlog'ingda yashamasang, u uyni nima qilasan? A? Boshingni urasanmi? Yoki meni gapimni ikkita qilmoqchimisan? Yo'q. Sotilganda ham juda arzonga ketadi. Keyin u xaroba uy kimga ham kerak? Demak, sotamiz, shundaymi? Mayli, siz nima desiz shu. Hamisha shunday bo'lsin. Xo'p, lekin Sanjar aka, uyni hech kim olmaydi. Sen u yoq bilan ishing bo'lmasin. Xaridor tayyor. Ertangindan deb o'tirmasdan bugunning o'zida sotamiz. Hoziroq uy sotiladi, tushundingmi? Bor hujjatlarni olib chiq. Qanaqa hujjat? O, to'miya, uyni hujjatlari qanaqa hujjat bo'lardi? Bo'l tez. Hozir xadima xaridor ham kelib qoladi. Tezlash. Oydin, qaysi biri yaxshi? Hammasi ham yaxshi. Toba, qaramasdan ham hammasi yaxshi deysan-a? Yaxshini yaxshi deyman-da. Axir, hamma ko'ylagingni kiyishga olgansan-ku. Xo'p. Ertaga qaysi birini kiyay? Nima deysan? Qayoqqa kiymoqchisan? Nima, senga bir balo bo'ldimi? Ertaga Zebo tug'ilgan kun qilyapti-ku. Hammamizdan aytdi, shunga qaysi birini kiyay deyapman. Bunisimi yoki bunisimi? Tug'ilgan kunga bo'lsa, mana shu qo'lingdagi sariq ko'ylak yaxshiroq. Yana ham o'zing bilasan. O'zim ham shuni kiyaman deb o'ylab turgandim. Senchi sen, qaysi ko'ylagini kiymoqchisan? Men ertaga bora olmayman. Nega? Ertaga ustozimiz Abdurashidov operatsiyaga olib kiraman deganlar. Adashmasam, ikkalamiz ham bir kursda o'qiymiz, to'g'rimi? Sen kurayotgan operatsiyaga biz ham kiramiz. Ustoz, operatsiya tahlilini yozishni menga vazifa qilib bergan. Shuning uchun vaqtim bo'lmaydi. Mayli. Bunaqada hech kim seni tug'ilgan kunga ham ziyofatga aytmay qo'yadi. Unaqa joylarga borishni ham vaqti kelib qolar. Ha, keladi. Nafaqaga chiq, shunda vaqting keladi. Ungacha shunaqa yuraver, xo'p? Endi xafa bo'lma o'g'lim. Shunaqa bo'lib qoldi. Oyi, iltimos sizdan. Boshqa hech kimnikiga sovchilikka bormang. Kerak emas. Bu nima deganing o'g'lim? Yaxshi qizlarni surishtirib borib kelyapman. Buni nimasi yomon? Taqdiring qo'shilib turgan bo'lsa, ajab emas. Hech kimga yalinmang, oyi. Baribir borgan joylaringiz rozi bo'lmaydi. Nega rozi bo'lishmas ekan? Hali ko'rasan. O'sha qiz bermaganlar pushaymon bo'lishadi. O'zimga o'xshaganidan topaman. Siz boshqa ovora bo'lib odamlarnikiga
sovchilikka bormang. Salom Muqaddas, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'z yaxshimiz. Haligi Oydin qayerda? Oydin hozir kuttirsangiz keladi. Shunda qayerdaligini bilib olasiz. Muqaddas. Nima deysiz? 2 yildan beri Oydinning qo'lini so'rayman. Hattoki uni uyiga sovchilarni ham jo'natdim. Oydin yoki eshitishni xohlamayapti, yoki tushunishni. Shuning uchun buni Oydinga emas, sizga gapirmoqchiman. Unga gapirganim bilan foydasi yo'q. Mana shu xatni Oydinga bering. Unga gapira olmagan gaplarimni shu qog'ozga yozganman. Xo'p. Begzod, bilasizmi, siz o'rningizda bo'lgan nima qilgan bo'lardim? Xo'sh. Oydinga boshqa yalinmagan bo'lardim. Bir qizga necha marta yalinish mumkin? Yigit kishida g'urur ham bo'lish kerak-ku. Iltimos, shuni oxirgisi bo'lsin. Iltimos, shu xatni berib qo'ying. Xo'p, berib qo'yaman. Yaxshi keldingizmi? Bo'ladi, menga qara. Yur, notariusga borib kelaylik. Tinchlikmi, nega? A, uy sotildi. Mana pullari. Bir ikkita joylarga qo'l qo'yishing kerak, xullas imzoing kerak. Tushundingmi? Xo'p. Tezroq bo'l. Hozir. Tashqarida kutib turaman. Hech narsa kerak emas. Bo'ynimdagi omonatni topshirsam bo'ldi. Yaxshimisiz, buvijon? Sizga nima qildi? Seni 2 kun ko'rmaganimga masam qochib yotib qoldim, bolam. Ke, pishirin bir opay. Asimjon, bolam, sen bilan gaplashadigan gapim bor. Boringa shukur, bolam. Senga aytadigan juda muhim gapim bor. Bu sirlarimni sendan boshqaga ayta olmayman. Sen bu gaplarimni omonat deb qabul qil. Bolam, meni qanday yaxshi ko'rsang, bu xat bilan ro'molni shunday avaylashim kerak. Bolam, bu sen bilan meni o'rtamizdagi sir bo'lishi kerak. Tushundingmi?
bo'lsa, onamga bo'lsin. Ko'ngli yarim onam bunchalar xo'rlanmasa. Onam boshqa ayollarga o'xshab tinch osuda yashamadi-ku. Hech bo'lmasa endi ko'ngliga xotirjamlik ber. Qancha azobing bo'lsa, mana menga ber. Men chidayman. Meni o'zing chidamli qilib yaratgansan-ku. Onam qiynalmasin. Dardlarini ichiga yutmasin. Ovqat pishgan, suzaveraymi? Menga qara. Sen o'zing ovqatlanaver, men ishlarim bor. Biror joyga ketyapsizmi? Men senga o'tgan safar ham aytdim-a. Qayerga ketyapsiz, qachon kelasiz, nimaga ketyapsiz degan ahmoqona savollar berma. Bilib qo'yay dedim-da. Bilma. Qiziqma. Bilishni ham xolama. Bo'pti. Men ketdim. Buni qayerga olib ketyapsiz? Yana savol beradi-ya. Nega bunaqa o'zgarib qolgansiz, Sanjar aka? Menga qara. Meni kutma. Uyga kelmasligim ham mumkin. O'zing uxlaver. Tushundingmi? Buni qayerga olib ketyapsiz? Bu ota-onamning pullari. Nima? Sen bu pullarni boshingga yostiq qilmoqchimisan? Ha? Menga qara. Agar mana shu pullar senga kerak bo'lsa, olda, yo'qol uydan. Sanjar aka. Menga qara. Tushun. Bu pullar biznesimga kerak. Tushunyapsanmi? 3-4 kunda, uzoq bir haftada men buni 6 barobar, 10 barobar qilib qaytaraman. Tushunyapsanmi? Yana qimormi? Xullas men ketdim. Tushundingmi? Ovqatingni qiginda, ye, uxla. Bore. Tinchlikmi, nima? Topshira olmadingmi? Bir amallab topshirdim. Unda nega kayfiyating yo'q? Kayfiyatimni seni oshiqlaring buzdi. Mana, senga ol. Bir kuningga yarab qolar. Bu safar kimdan? Voy, bu shunga shunchami? Men nima ekan deb qo'rqib ketibman. Hech bo'lmasa buni ochib o'qib ko'rsang bo'larmidi? Bechora Bekzod buni ne umidlar bilan yozgan? Yana Bekzodmi? Qo'yaver, achinma. Men senga emas, Oydin. Bechora yigitlarga achinaman. Dilisxorlar juda ham ko'payib ketdi. Ha, bugun yana ikkitasi kelib, seni yaxshi ko'rishni aytdi. Nima deyishni bilmasdan jonim halak bo'ldi. Meni senga do'stona maslahatim. Bittasini tanlab bo'ldi. Qolganlardan qutulasan, vassalom. Muqaddas o'rtojon, ko'nglimga yoqadigani yo'qdi. Ha, demak tanlov davom etadi degin. Tanlab to'z ko'chirmasang degandim. Qayoqqa? Non tugagan-ku, non olib kelay. Yigitni guli, bu yog'iga hamchi deysiz-da endi. O'tgan gal omadni uchar-vot qilib minib ketgandingiz. Endi bu safar sal boshqacha bo'ldi-da. Hech qisi yo'q.
yigitchilikda bo'lib turadi. To'g'rimi Sanjarboy? Tushkunlikka tushmang. Bu o'yin bir kunlik emas-ku. Balki keyingi gal sizni qo'lingiz baland kelib qolar. Axir bu o'yin-ku, to'g'rimi? Oddiygina o'yin. Sanjarboy, o'yinning o'chog'i sovib qolyapti. Biz davom etaveraylikmi? Yo bizga qo'shilasizmi? Bizda majburlash yo'q. Xohishga qarab o'ynayveramiz-da. Sanjardan galigit. El qatori o'yinni davom ettiradi. Shundaymi? Endi nimani tikasan? Maşinamni qo'yaman. Bizni shoshirib qo'ydingiz-ku, ha? Lavzdan qaytish yo'q, ha? Tikdim dedim-ku, aka. Unda davom etamiz. Bugun senga qarashgani bormoqchiman. Shart emas, o'zim amallayapman. Nima, men ham uyda zerikdim. Asal bo'lsa ham qo'llarim yurishadi-da. Ha, aytgancha, dalaga bug'doyni sochib bo'ldingmi? Bugun yerni tayyorlab olsam, ertaga sochishga tayyor bo'ladi. Kech qolmadingmi? Yo'q, hali hamma ekib bo'lgani yo'q. Yaxshi. Unda bugun yerni tayyorlaymiz. Erta tongda bug'doy ekamiz. Bu gal og'ir keldi-ku. Nima siz yengil bo'ladi deb o'ylovdingizmi, aka? Yo'q, albatta. Haqiqatan ham og'ir keldi, Sanjarboy. Sizga og'ir keldi, uka, sizga. Mashina ham ketdi, boy bola. Sanjarboy, yaxshimisiz? Bemalol o'zga kelavering. Bular tushda emas. Hammasi o'ngingizda bo'lyapti, uka. Xo'sh. Yana o'ynaymizmi? Hammasini yutqizib bo'ldingiz. Bugun o'yin juda og'ir bo'ldi-da. Hech ham bunaqa charchamagandim. Endi o'yinni 2-3 kundan keyin davom ettiramizmi? O'ynaymiz. Lekin pullar. Ey aka. Men ham sizlar so'ragan paytda qarz berib turganman. Sizlar ham berib turasizlar. Mayli, xohish seniki, uka. Qarz bo'lsa qarzda. Yangi karta ochamiz. Mayli.